Assalomu alaykum. O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining Farg'ona mintaqaviy filiali musiqaviy teatr rejissyorligi 2-chi bosqich talabalari sizlar bilan mana yana onlayn masofaviy dars orqali ko'rishib turibmiz. Men shu teatr san'ati kafedrasi o'qituvchisi Ravshan Zunnunovman. Sizlar bilan esinglarda bo'lsa, o'tgan darsimizda Konstantin Sergeyevich Stanislavskiy sistemasi va uslublarini parchalarda ishlatish haqida gaplashgandik. O'sha darsda sizlar bilan o'sha parchalarda qanday o'sha sistema ishlatilishi, uslublardan qanday foydalanish haqida gaplashgan edik. Endi bugun sizlar bilan navbatdagi bugungi mana darsimiz jonli va ta'sirchan ijro deb nomlanadi mavzuyimiz. Ya'ni bu mashg'ulotimizni rejasi, bugungi rejamiz voqea, harakat, berilgan sharoit bilan kurashish. Ikkinchi rejamizda eshitish, ko'rish, his qilish, sezish, xotirjam, tan bilish, ket bilish mashqlar. Xullas. Endi xo'p, jonli va ta'sirchan ijro qilish uchun sahnada nima qilish kerak? Birinchi menimcha tabiiy sizlardan shu savol tushadi birinchi o'rinda. Xo'p, jonli va ta'sirchan ijroni qanday amalga oshirish mumkin? Demak, jonli va ta'sirchan ijro qilish uchun sahnada birinchi o'rinda voqea, harakat, berilgan sharoit bilan kurash, ya'ni bu uchta narsa mana shu teatr ijodiyotini, teatr san'atini eng uchta muhim asosiy ustun hisoblanadi. Ya'ni o'sha voqea nima bo'lyapti, endi o'sha voqeadagi xatti-harakat va o'sha yerdagi sharoit bilan o'sha ziddiyat bilan kurashish. Demak, mana shu uchta narsaga juda qattiq amal qilishimiz kerak. Endi harakat deganda bajariladigan jismoniy ish emas, o'sha harakat yo'nalishi nazarda tutiladi. Ya'ni o'sha deylik psixofizik jarayonda psixik jarayon, inson ruhiyatini faoliyati juda katta bir ahamiyatga ega bo'ladi. Lekin shu bu ruhiy faoliyatni biz jismoniy harakat orqali anglashimiz kerak bo'ladi. Chunki ruhiyat o'z ifodasini jismoniy harakat orqali namoyon qiladi. Ya'ni aqlli odamning gavdasi ham aqlli bo'lishi kerak bo'ladi. Sal buni oddiy bir misol bilan kuzatish mumkin. Masalan, deylik, mana misol sizlarga bitta etyud misol parcha deylik. Shu bolaxonada degan bir parcha. Misol bolaxonaga misol bir qiz o'sha uylarini ta'mirlash ishlarini o'sha yig'ishtirib saranjom qilish uchun bolaxonaga chiqdi-da, bir yaltirab turgan narsaga ko'zi tushdi. Qarasa, buvisidan qolgan o'sha patnis kumush. Keyin patnis kumush oldi. Kimda qarasa buvisini ro'moli turibdi, ro'molni o'radi-da, patnis kumushga qarab, o'sha patnis kumushda gavdalangan simo bu qizni o'zini maftun qildi. U o'sha darro xayolida buvisi gavdalandi, buni yoshligi, bitta qarasa tilla qosh turibdi, tilla qoshni ham qoqib ko'rdi o'sha ro'molgada, o'sha buvisi esiga tushdi. Kimda qarasa sandiqcha turibdi, sandiqchani ochdi, qarasa yerda buvisini rasmi, qarindoshlarining rasmi, o'shularni qiz rasmlarini ko'rib beixtiyor ko'ziga yosh keldi. O'sha bolalikda, o'sha buvisi tiriklik paytida, buvisi buni qanday erkalaganliklari, buvisiga bu qanaqa erkalanganliklari, o'sha hammasi ko'z oldida o'sha plyonka kino tasmasidan o'tdi. Va biz keyin o'sha sandiqchaga hammasini chiroyli qilib, yig'ishtirib, bolaxonadan tushib ketdi. Endi o'shaning ichida o'sha sandiqni yonida yana misol latta qo'g'irchoqlar, o'sha yoshligidagi xotiralarda o'shalarni ko'rib, qiz demak, shu bir boshqacha qizga boshqacha ta'sir qildi. Ana endi qarangki, mana shu oddiy mana bir jismoniy harakatlarga qurilgan etyudda endi bu, chunki qiz bitta o'sha predmetlar bilan ishlayapti-ku, ro'molni olyapti, tilla qoshni olyapti, sandiqni ochyapti, rasm ko'ryapti, demak predmetlar bilan ishlayapti bu qiz. Shuning uchun mana shu oddiy bir jismoniy harakatga qurilgan etyud, demak o'sha qizni, talabani deylik ruhiy holatiga, kayfiyatiga ta'sir ko'rsatdi.
marom va fikrlar jarayonini o'zgarib borishiga yordam berdi. Albatta insondagi fikrlash tarzini aniq o'lchab belgilab bo'lmaydi aslida, lekin berilgan shart-sharoitda o'sha jismoniy faoliyat davomida fikriy harakat uzluksiz davom etaverishi kerak. O'sha uzluksiz davom etadi baribir. Chunki o'sha ish boshida shart-sharoit aniqlanib, buyumlarga nisbatan munosabat belgilari borildi-ku, to'g'rimi? Shu buyumlar orqali talaba nafaqat o'ylab topilgan qahramonning, balki o'z jonli tasavvuridagi yoshligini, buvisini eslab tabiiy harakat qildi. U birinchi kursda misol talablariga ko'ra, agarda men shunday sharoitga tushib qolsam, nima qilar edim degan shu qabilda ishtibdi. Chunki men esirlarda bo'lsa, o'tgan darslarda aytganman, institutni bitirib, shu bosqichlarni tugatib, sizlar bir teatrga, musiqali teatrga borib, rejissyor yoki o'sha rejissyor assistenti bo'lib ishlaganingizda ham, aktyor bilan ishlayotganingizda, aktyordan birinchi qiladigan talabingiz o'sha rolni qo'liga siz aktyorga rol berdingiz. Hatto rolda so'zlar bor, lekin aktyor baribir sahnada birinchi etyud. Hamma narsaga etyud orqali. O'sha etyud qilib ko'rish kerak. Qiladi, uni iloji yo'q. Chunki etyud qilib ko'rmasangiz, siz uni o'sha asarda, o'sha yoki parchadagi yoki butun boshli pyesadagi voqealar tartibini, shart-sharoitini anglab ola olmaysiz. Siz qachon anglab olasiz? O'shani faqat etyud orqali kirasiz. Oddiy mashq orqali kirasiz-da, keyin sizga har yo'g'i shunday nima bo'lib, avra astarigacha ochiladi o'sha asarda shart-sharoitlari. Qani endi demak, mana shu deylik, o'sha ichki harakatlar, mana o'sha izchillik bilan paydo bo'lish orqali diqqat jamlandi, ya'ni hissiyot va sezgilar o'sha talabada demak beixtiyor ishga tushdi. O'sha xotirasi kichik doiradagi shart-sharoit, kichkina misol, o'sha bolaxona, ortiqcha buyumlar, undan keyin o'sha o'rta doiradagi shart-sharoitlar, yoshligini eslash, buvisi boshchiligidagi katta oilani hayotini eslash, mana shular hammasi o'sha davr shart-sharoitlarini o'ziga qamrab oldi. Misol deylik, o'sha bu nimada mana shu ta'sirchan ijro deyapmiz. Endi qarangki, mana shu ta'sirchan ijro. Demak, jismoniy harakat plus fikr plus nuqta, bu mana shu uchta narsa aktyor ijrosida albatta mujassam bo'lishi kerak. Chunki siz o'sha jismoniy harakat yo'nalishingiz, xatti-harakatingiz, sizni fikrlayotgan fikringiz va nutq albatta. O'sha diksiya hammasi endi bu o'sha sahna nutqi fanidan ham sizlar o'tgansizlar va o'tib borasizlar o'qish oxirigacha. Mana shu uchalasi jamlanmasa rol o'ynash og'ir mahol bo'ladi. Mana shu uch narsa egallanganda aktyor keyin to'g'ri o'sha yo'naltirilgan jismoniy o'sha harakati, keyin ruhiy holatni ifodalab beradi. O'shandagina. Shuning uchun ham aktyor jismoniy harakatlarning ustasi bo'lishi kerak. Ya'ni etyudlarga usta, o'sha topqor improvizatsiya deymiz. Bilasizlar, improvizatsiya nimaligini? O'sha hozir o'zida vaziyatdan kelib chiqib sizga kallangizga fikr keldi. Siz biroz o'sha fikrni o'ynab ketyapsiz xatti harakat bilan. Demak, ana shu narsa shunaqa holatda, shunaqa vaziyatlardagi harakatlarga, xatti harakatlarga aktyor usta bo'lish kerak. Shuning uchun jismoniy xatti harakat usuli voqeani ochib beradigan yagona fizik harakat topish yo'lidir. Chunki faqat jismonan to'g'ri topilgan harakat yana hayotiy haqiqatni, fikr va sezgilarni to'g'ri aks ettirib beradi. Ana endi bugungi mavzumiz o'sha ikkinchi sharti deyapmiz, ikkinchi rejasi, demak, eshitish, ko'rish, his qilish, sezish, tan bilish, hid bilish boshlanadi. Endi aktyor san'atida misol buyumsiz ishlaysizlar, mana birinchi kursda buyumsiz, xuddi bordagi o'sha choynak bo'lsa, choynakning o'sha og'irligi, piyola shunga cho'dir quydingiz, qopqog'ini oldingiz, qaytardingiz, qopqog'ini uch marta qaytardingiz, misol uchun deyapman-da nima. Misol, shu siz buyumsiz ishlagansiz, to'g'rimi? Endi sizda nima bo'ladi? Keyin oradan vaqt o'tib, buyumlar bilan, rostakam o'sha buyumlar bilan, butaforlar nimaligini sizlar yaxshi bilasizlar. Misol, haqiqiy olma, bu haqiqiy olma, lekin o'sha olmani kostyumerniyda o'sha chiroyli qilib yasalgan
Xuddi olma deydi. Uzoqdan ko'rsangiz rostakam olmaga o'xshaydi, lekin bu o'sha o'yinchoq olma, uni butafor deymiz, bilasizlar. Ana shu butaforlar bilan misol ishlasa, endi aktyorni san'atida o'sha buyumsiz tasavvur orqali bajariladigan oddiy jismoniy harakat, sezish va his qilishga asoslangan mashqlar, ya'ni asosiy mashqlardan hisoblanadi. Chunki siz yo'q-ku u narsa, siz uni yo'q narsani o'sha deylik, yalpiz yoki rayhonni o'sha siz xayolan tasavvurda siz o'sha hidini o'zingizdan o'tkazishingiz kerak. O'zingizdan o'tkazasiz, o'zi yo'q rayhon, hali rayhonni olasiz. O'sha olib nima qilib o'zingizga bunday urishingiz mumkin. O'shani siz qanchalar siz his qilsangiz, keyin o'shani his qiladi. Agar his qilmasangiz, tashabbus asla his qilolmaydi. Shuning uchun ham misol xoh xonanda bo'lsin, xoh sozanda bo'lsin, xonanda ham o'zi mazza qilib qo'shiq aytmasa, muxlis mazza qila olmaydi. Yoki sozanda deylik, dut ochalishi mumkin, bo'lib chalishi mumkin yoki bir nima deydi, o'sha puflama asbob chalishi mumkin. Qanaqa bo'lishda urma zarbli asbob chalishi, lekin o'shani o'zi deylik, misol bir doira yoki bir barabon shunaqa berilib o'zi o'ta darajada huzur qilsagina tomoshabin his qiladi. Uning uchun aktyorda eshitish, ko'rish, his bilish, sezish, tan bilish o'sha nimalari aktyorni o'sha misol chustva yumora deydi, chustva predmeta deydi, shu narsalar o'sha sezish qobiliyati o'ta ham kuchli bo'lishi shart. Shundagina keyin o'sha aktyor kelajakda haqiqiy aktyor bo'la oladi, haqiqiy o'z ishini ustasi bo'la oladi. Masalan, nima deydi, voqeasiz mana harakat bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Endi o'sha voqea bo'lishi kerak. Misol nima deydi, deylik misol mana misol tuxum qovurgim kelib qoldi, skvorodkani nimaga tovaga qo'ydim, gazga qo'ydim, tayinni yoqdimda tuxumimda chaqaman dedim, tuxum yorildida ichidan jo'ja sayrab pastga tushib ketdi, jo'jaga aylanib ketdi, man hayron qoldim. Ammo sizga bu bir ijodiy fantaziya misol uchun, chunki u fantaziya qilyordingizda, yo'q voqeani burttirib yubordingiz. Masalan, bufanada deydi, grotesk deydi mana. Endi sizlar manimcha endi o'tasizlar bu narsalarni, o'sha grotesk, bufanada deydi, klaunada deydi, misol teatr tilida o'sha burttirib ko'rsatish, ha, burttirib. Endi asli aktyorga bu kerak narsa. Misol aktyorlar ham har xil bo'ladi. Misol eshitgan narsasini shunday odamlar bor, misol eshitdi, bir narsani eshitdi, birov aytib berdi yoki ko'rdi, shuni shundaycha aytib beradi, u axborot bo'lib qoladi. Misol birovga yetkazib berdingiz, u axborot bo'lib qoladi. Lekin o'shani siz ozgina badiylashtirib oling, ozgina endi qo'pol qilib aytganda qo'shib chatib oling, yoniga murtirib qilsangiz, siz uni badiylashtirib gapirib bergan bo'lib qolasiz. Уже siz badiylashtirib gapirib berdingiz. Demak, bu narsa ham juda ham aktyor uchun kerak, chunki siz tabiiy voqelikni siz sahnada badiiy voqelik qilib berasiz. Faqat uni o'zingizdan o'tkazib berasizda, keyin o'sha yig'laydigan joyda tomoshabin siz bilan qo'shilib yig'laydi. Siz kuladigan joyda tomoshabin siz bilan birga kuladi. Siz o'sha bir fojiaviy ruhiyat, o'sha bir ruhiy azobni o'zingizdan o'tkazsangizgina tomoshabin siz bilan birga o'sha ruhiy azob birga yashaydi. Bo'lmasa tomoshabin nihoyatda tomoshabin o'ta sezgir bo'ladi, tomoshabinni aldab olmaydi. Har qanday sohadagi tomoshabin, u quruvchi bo'lsin, u oddiy o'qimagan bo'lsin, hech qayerda ham oliy ma'lumotli ham bo'lmasin, deylik doktor bo'lishi mumkin, shifokor bo'lishi mumkin, o'qituvchi bo'lishi mumkin, butunlay svarshik bo'lishi mumkin, butunlay haydovchi bo'lishi mumkin, lekin o'sha oddiy tomoshabinni alda olmaysiz hech qachon. Faqatgina siz o'shani o'zingizdan o'tkazasiz, keyin tomoshabin sizga ishonadi. Endi misol nima deydi, mana odatiy bajariladigan buyumsiz mashqlar, misol xotirani sezgini rivojlantirib, oxir oqibat voqeaviy xatti-harakat talablari bo'yicha kompleks o'sha uyg'un ijro qilishlikni sizga o'shani yaratib beradi o'zi. Siz chunki o'shanga amal qilyapsiz, to'g'ri yo'ldan ketayotgan bo'ladi. Misol mashg'ulotlarda dastlabki bosqichda jarayon o'ta o'xshash, tabiiy bo'lishga intilishimiz kerak, bo'lmasa bo'lmaydi. Yana bitta narsa, har bir harakatni yuzaki nomiga, misol lyaptyap deymiz, haligi ruschasiga aytganda itak saydyo deydi, ya'ni bo'laveradi. Shu ham yo'q,
Bana şu yaramaz odat hiç şu odat gibi bilmez. Bu aktör için cüdeyen kopta illen nuhayatta cüde kopta kapçılık sorarlar. Bu bana var diyen zor artistlerdi, zor sanatkar, zor aktörlerdi yalko koyardı. Çünkü yüzek oyunu yaptı da. Çünkü mazlaka mıydı bu aktör uzakta boğar mıydı? Çıkanca ücret kılar mıydı? Tamaşa bir yüzden yüz oluyordu. Şunun için bu uşağına odat çıkanca odat kılmasızlık gerek. Fakat uşa hakkani hareket, tuğulup icadi cereyan uşa boşlanadı, dikkat canlanadı, işanç payda buladı, ay astı faaliyeti işge düşerdi ve icadi kuzgalış ruhi verirdi. Ana şimdi fakat şimdi tartık var kaligini, buran bir neticeye, maksatge erişir, mümkün buladı. Şimdi misal deyelim, yana bir şuna kadar maçla var. Misal için, hanedeki yakın ve uzak obyektini akı veriş mümkün. Hanedeki renklerden mümkün. Mesela kuzuz yumup, numarını duruşup, uşağının şakili, uşağının uzunca, mesela material bulabiliyor musa, şu materialde, numar bu, drap mı, şirs mi, yok ki pahta mı, yok ki numar suni mato mı, rengi kanaka sizinçe. Şaka maçlar var ki, aslan stolda delik bana koz oynayın. Kağız bölümünde atın, koz oynayın mı durdu, bu kağız bölümünde durdu, bana kağız mı durdu. O yüzden çünkü maç kılışız gereği buluyoruz. Çık bir tas da, kanadan çizgi, ya ki şu, siz bir yakın izgiye tas, ben gibi az yine joyunu uzgartırıp o yüzden. Bu sizi zritilini pametsiz yani, uşa tamaşa bin, ne, uşa numadiydi, sizi hatırız, oşa hatırızı koruş, hatırızı kançalık güçlülüğe vücudu kodda yordam veriliyor maçlardan biri bu. Oşa nima kılış, nimalarda uzgartırıp koyuş joyunu. Ki mesela koçlu yürüyen adamlarını kuzatış gibi, ne içiyor işte, kaspı, içki halatı, kayağı keti yaptı, kayağıdan keli yaptı. Uzun için, uzun için, siz uzun için fantastik koruşuz gibi. Yana bir narsa. Tasavvur va kuzatuvlarga asoslangan xotira va jismoniy holatga bag'ishlangan mashqlar bo'ladi. Misol uchun shamol yomg'irning shovqini, deylik, momaqaldiroq gumburlashi, qushlarning sayrashi, bir tanish ovozi, o'sha nimasi, ohangi, mashhur qo'shiqni musiqasini eslash, misol atirgul yoki yangi pichanni, yangi bedani, o'sha hidi bo'lishi mumkin. Misol deylik, issiq va sovuq suv qanaqa yoki o'sha bir tish og'rig'imi xullas shunaqangi nimalarni hammasini albatta odam o'sha o'zida mashq qilib borish kerak. Masalan, ijodiy eshitish va qabul qilish mashqlari bor. Ya'ni tovushlarni eshitish, ilg'ob olish imkoniyati bor. Masalan, tovushlarni ilib oluvchi bir texnik asbob bor. Bu asbob otini sanar deb ataladi. Masalan, faraz qilaylik, mana jimjitlik xonada o'tiribsiz, o'sha tashqaridagi ovozlarni ularni ham siz o'sha har bittasini demak albatta farqlashingiz juda ham farqlashingiz kerak bo'ladi. Albatta bu mashqlar juda ham kerak bo'ladi va qolaversa o'sha endi tayanch iboralari deymiz. Masalan, ruhiy faoliyat, jismoniy harakat, uzluksiz fikriy harakat, psixofizik holat, surat va marom, hissiy ehtiroslar, harakatlar tusi, sahnaviy voqealar, berilgan sharoit va hokazo. Endi uning ichida oliy maqsad o'sha barcha nimalarga sharoitlarga yetaklovchi xatti-harakat hammasi shuni ichiga kiradi. Ana endi sizlarga o'rtacha shu qisqacha tushuntirganda xullas bugungi mavzumizning asosiy maqsadi mana shu jonli va ta'sirchan ijro qilish uchun mana shu yuqorida aytilgan hamma nimalarga, mashqlarga, hamma talablarga javob berishingiz shart. Shuning uchun sizlarga shunaqa topshiriqlar bo'ladi. Mana eshitish, ko'rish, his qilish, sezish xotirasi, ta'm bilish, hid bilish mashqlariga ichlab o'ylab topasizlar. Buni sizlardan so'rab olaman. Kim imkoniyati, imkon darajasida shu bitta ich bo'lmasa ichi, shu ichida hammasi bo'lsin. O'sha eshitish, o'sha men hozirgi yuqorida aytib o'tgan o'sha nimalar bo'lishi kerak. Keyin yana misol tashqi xatti-harakat, mizansenalar, mizansenalar bilasizlarmi? Sahnadagi o'sha sahnaviy holat mizansena, o'sha mizansena gruppirovkalar deyapmiz, o'sha guruhli, endi ko'pchilik o'ynashi mumkin bo'lgan. Mayli, siz hozir mono o'sha bitta o'zingiz uchun o'sha bir voqeani tanlab, o'shinga ham albatta ijod o'ylab topishlaring kerak bo'ladi. Va
keyin shu bilan birgalikda hissiyotlarni eslab qolishga ham bir qancha yangi o'zlaricha bir mashqlar. Mana men aytgan mashqlardan ham boshqa yana qanaqa mashqlar qilib ko'rish mumkin? Qanaqa mashqlar? Masalan, qorong'i xonaga kirib, o'sha paypaslab topish mumkin predmetlarni. Bunaqa bo'lishi ham mumkin. Endi bu sizni mumkin qadar azbaroyi sizni ijodiy tasavvuringizga bog'liq bo'ladi, hurmatli talabalar. Bugungi sizlar bilan gaplashadigan mavzumiz mana shulardan iborat edi. Xolasi yana keyingi darslarda ko'rishamiz. Keyingi darslarda hali menimcha keyingi darslarimiz aktyorda organik xatti-harakatiga bog'liq mavzular bo'ladi menimcha. Uni ham gaplashamiz. Hozircha bugungi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan mavzu mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha.